IELTS'da yuqori ball olish uchun sizda muayyan tuzilgan yoki ko'p yillardan beri tajribadan o'tgan o'quv rejasi mavjudmi? IELTS sertifikatini olishda siz bilan shug'ullanuvchi IELTS ekspertini IELTS'da olgan ballari muhim deb o'ylaysizmi? IELTS'ga tayyorlanishda muhim savol tug'iladi. O'zim yoki IELTS ekspert bilan. Ushbu berilgan savollarga javobni webinarimizda to'liq va ravshan javob olasiz.